Assalomu alaykum barchaga. Xayrli kun. Bugun mana sport bilan yurishni deb boshlagan challenge'imizning rasman 13-chi kunidamiz. Shu to'pimiz so'rayverib, oxir o'zimizda qolmaydi. Odam xuddi yalag'och qilyapti. Xo'p, bugun men inshaalloh dasturiy ta'minot yo'nalishida dunyoning ikkinchi eng katta kompaniyasi Oracle haqida gapirib bermoqchiman. Ko'pchilik eshitgan, ba'zilar eshitmagan bo'lishi mumkin. Asosan kompaniyalarni resurslarni boshqarish, ERP tizimlarini yaratish bo'yicha yoki ma'lumotlar bazasini shakllantirish, ularni boshqarish yoki mijozlar haqida ma'lumotlar boshqarish, CRM, o'sha customer relationship management tizimlarini yaratish bo'yicha dunyoda Microsoftdan keyin 2-chi o'rinda turadi bu kompaniya. 1977-yil 3 odam, Larry Ellison hamda Bob Miner va Ed Oates degan 3 odam buni asos solishgan. Avval ular Teroga ishlashgan. Keyinchalik o'zlari ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimlarini yaratib boshlashadi. 77-yildan boshlab. Har 10 yillikda juda katta siljish qilishadi. Xo'p, avvaliga SOAP deb atashadi rus tilida, System Управления базовыми данными. O'sha birinchi versiyasini yaratishib, har yilda deyarli o'rtacha 2, 3, 4, 5 shunaqa qilib to 86-87 yilgacha 8-chisiga kelib, 8dan keyin aqlli o'zini o'zi tahlil qiladigan intellektual tizimlar yaratib boshlashadi va 8dan boshlab i qo'shimchasi, i qo'shimchasi qo'shilgan. Xo'p, 80-90 yillarda Oracle kompaniyasi kompaniya turli xil biznes paketlarini ishlab chiqishadi. Korxonalarda resurslarni boshqarish, tizimli boshqarish, ularni kelajakda rejalashtirib berish hamda mijoz bazalarini shakllantirib, ular bilan ishlash bo'yicha katta-katta ishlar qilishadi, katta-katta produktlar, mahsulotlar, servislar yaratib berishadi. 90-yilga kelib ozgina ularda iqtisodiy qiyinchilik boshlanadi. Sababi bir necha katta multi kompaniyalarga, transnational kompaniya deyishadi, endi ko'p millatli deyishadi, TNK'larga xizmat ko'rsatgandan keyin ular pulini kechiktirishi oqibatida va buxgalteriya atchotlarida bir nechta xatoliklar yuz berganidan 12 million dollarga yaqin zarar ko'rishadi. O'sha paytda obroti taxminan 50-60 million dollar atrofida bo'ladi yiliga va 4000 odam ishlab turgan holida 10% hissasini qisqartirishga majbur bo'lishadi va shu ularga katta turtki bo'ladi ishlarini qayta ko'rib chiqishlari uchun. Xo'p, oradan yillar o'tib, 2000-yildan buyog'iga Oracle kompaniyasi asosan o'zini sohasida va o'ziga yondosh bo'lgan sohalardagi katta-katta kompaniyalar yoki endi o'sib kelayotgan startaplarni faqat va faqat sotib olish bilan shug'ullanishadi. Ruschasiga aytganda poglashenie deyishadi. O'sha asosiy qiladigan ishi mana shu narsa bo'lgan. Masalan, 2005-yil bilan 2010-yil orasida salkam 35 milliard dollar pulni faqat o'sha boshqa kompaniyalar yutib olishga sarflashgan. Juda ko'p. Hyperion degan kompaniyani oling, Sun Microsystems oling, PeopleSoft oling, juda ko'p shunaqa kompaniyalarni birin-ketin yutib yuborib boshlaydi. Va 2010-yildagi atchotlarda, hisobotlarda aytishganki, 2010dan buyog'iga yaqin 5 yilda 35 emas, 70 milliard pul sarflaymiz. Hozirgi kunga kelib, juda ko'p ERP tizimlarini yaratuvchi kompaniyalarni, CRM tizimlariga yaratuvchi va xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalarni yutib yuborgan bu kompaniya. Oracle Linux degan, Oracle Database degan katta-katta mashhur produktlari bor. Xo'p, bu kompaniyada hozirgi kunga kelib 133 mingga yaqin odam ishlaydi. Kapitalizatsiyasi 215 milliard dollar, sof foydasi esa taxminan 15 milliard dollar atrofidan sal oshadi. Sababi bu yilda 2021-yil birinchi kvartalda 4 milliarddan sal oshgan. Ya'ni kutilayotgan foydadan 15-30% atrofida yil oxirigacha oldinda ketadi. Menga shu ba'zi bir amerikalik kompaniyalarni biznes qilish modeli juda yoqadi. Ya'ni yilni boshida masalan 500 million dollar biz foyda ko'rishimiz kerak, shuni reja qildik deb kompaniyani oldiga maqsad qilib ishchilarga o'qitirishadi. Yil oxiriga kelib agar 400 million dollar foyda ko'rishgan bo'lsa,
boshlarini shu o'tirishadi. 100 million dollarni ko'rib qo'ydik dedi. Ya'ni hamma narsa hisob-kitob, hamma narsa dataga asoslangan. Mana shu narsa bizga, ya'ni biz o'zbek tadbirkorlariga, biz o'zbek segmentiga juda ham kerak. İnşallah biz research and development degan bir katta komanda shakllantiryapmiz. Qadirdon akamiz Akbar Hasanov boshchiligida va aynan data bilan ishlash bo'yicha biz ham bir nechta dastur yaratish arafasida turibmiz. Sababi 21. asr big data asri. Kimda ma'lumot ko'proq bo'lsa, kim ishlata olsa, o'shani zamoni bo'ladi. Va buni hisobga olib qo'yishlaringizni so'ragan holda bugun efirimizni sal qisqaroq qilamiz. Chunki do'pimiz yo'q. Odam o'jarlar bo'lyapti. Salomat bo'linglar, hammaga duo qilinglar. Xayr.